So first everybody looking at me. Лидия ва Роберт Дубайда 10 йил яшадылар. Шу ердә очрашып, бер-берләрен сөйеп, аила курышты. Инде Дубай белән хәерләшүгә тәйярланышмакта. Пандемия сабап, икътисад пасайышы ортадан икеләс хам эшләрдән айырылышты. Канчалык урынышмасын, улар башка эш тапа алмадылар. Инде чарасыз калып, мамлекетне тарк итүгә тәйярланышмакта. Bu oson emas. Siz 10 yillik hayotingizni ta'bir joiz bo'lsa bir necha qutiga sig'dirishingiz kerak. Bu yerdagi do'stlarimiz bizning oilamizga aylangandi. Bizning hayotimiz tartibli va moliyaviy jihatdan xavfsiz edi. Endi esa to'satdan biz hamma narsani tashlab uyga qaytishimiz kerak. Lidiya va Robert singari yillar davomida Birlashgan Arab Amirliklarida yashab kelgan minglab oilalar ham shunday ahvolda. Mana bu kabi yuk tashish shirkatlari mamlakatdan chiqib ketayotgan chet elliklarning buyurtmalari tufayli qo'llari qo'llarga tegmaydi. Taxmin qilinishicha, bu yil oxiriga qadar 1 millionga yaqin chet ellik muhojir ishchi mamlakatni tark etadi. Chet elliklar Birlashgan Arab Amirliklari aholisining deyarli 90%ini tashkil qiladi. Ammo mamlakat muhojir ishchilarga fuqarolik yoki doimiy yashash huquqini bermaydi. Bu holat chet elliklar uchun bu yerda daromadsiz qolsalar, yashashni davom ettirishni imkonsiz qiladi. Birlashgan Arab Amirliklari mintaqaning sayyohlik va savdo markazidir. Ammo pandemiya uning iqtisodiga jiddiy zarba berdi. Hukumat sarmoyalarni jalb etish uchun yangi siyosatni joriy qildi. Ammo vaziyatni kuzatayotgan mutaxassislar bu inqirozni tugatish uchun yetarli bo'lmasligi mumkinligini aytishmoqda. Most business owners bizning so'rovimizda qatnashgan aksariyat shirkatlar odamlarni umuman ishga olmayotganlarini aytishdi. Darhaqiqat, ish bozori juda pasaygan. Shubhasiz, kelgusi yil davomida chet ellik ishchilar soni keskin pasayishini kutishimiz mumkin. Lidiya va Robert o'z tug'ilgan shaharlari Braziliyaga qaytishga tayyorgarlik ko'rar ekanlar. Kelajakda ularni nimalar kutayotganiga amin emaslar. Ular ketayotganlardan afsusdalar. Lekin kelajakda qizlari tug'ilgan mamlakatga qaytishlariga umidlari bor.